Nexia 1 ga qiziqqanlar bo'lsa. Yili nechi ekan, aka? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Amaki, tuzukmisiz? 2005. Yurgan holati, ey, nimasi yaxshi? Mo'la qilib qo'yilgan ekan. Yurgani qanaqa, aka? Yurgani 290 ming. 290 ming. 2005, 290 ming. Yo'q, yaxshi. Qayerda краска? Oldi eshik, orqa. Oldi eshik, orqa qanotda. Kapotida bor. Kapotda bor. Joyi ezilib qolgan ekan, ko'rdim rasmini. Рихтовка bilan chiqarib qo'ysa bo'ladigan narsani sepib qo'yibdi. Ha. Bu nechi edi motor, aka? Sons. Nechi pul deyapsiz, aka? 37. Tirikchilikdami, aka? Foydalanish olganmiz. Foydalanish. Tutamiz. Nomeringizni yozsam bo'ladimi? Bemalol. Nechilik, aka? 93 93lik, aha, 290 290 55 40. Xo'p, tovar, xo'p, siz ham bozoringiz bersin. 55 40. 55 40. Aka, Omachi minadigan mashina, to'g'risi. 1 so'm kam yo'q joyi nechi pul? 1 so'm kam yo'q joyi. 3,5. 3,5. 3,5ga 1 so'm kam yo'q joyi bo'lsa. Metanida, aka, bu? Metan. 93 290 55 40. Xullas, to'g'risi 50 ming so'm sariq emas. Chiqatda ishi yo'q. Umuman ishi yo'q, umuman ishi yo'q. Yarimtaga oladi. Xudo xohlasa. Yurish turishlari zo'r. Yog', antifriz yangi quyib qo'ygan. Qarang, antifrizini rangini Ha, ha, ha. tiniq turibdi.